Oboramiz. Mana Simba. Simba. Uxla ko'r, uxla ko'r, Simba. Uxla ko'r, Simba. Молодец, mana yaxshi. Mana sekin o'rgatyapmiz, mana hali 2 oylik, 3 oylik bo'ldi, ishtahalari zo'r. Chumkalaring ko'r qilingan. Go'sht yeyapti. O'rgatishlarni olib boryapmiz. Ozgina jiq etib ham o'rgatamiz buni. Kuniga xudo xohlasa mana ikkita marchka suyka bilan yarim kilo go'sht ko'rdim degan joyda. Hali kattaroq bo'lsa qancha yeydi, xudo biladi, Allohu a'lam. Ishtahalar zo'r bo'lsin. Ozgina yurib boqing, ko'rasizmi? Mayli, men bitta yurg'izib ko'ring. Yuring, Kimba, Kimba, Kimba. Yuryapti mana, zakon yurishlari zo'r mana. Sekin o'rganyapti hammasi. O'rganmay soatga ham boradi. Kimba. Gel, ko'rsanmi hali? Yurayapman, tur. Tur mana. Molni o'rgatganmiz, bugun Sardoba. Mana Kimba. Ko'rsanmi? Xudo silab o't qilib shu oldiga qarab o'rgatsak, faqat ehtiyot qilishing kerak. Mau pau degan tashib qolishi mumkin. Baribir yirtqichligiga bo'ladi-da. Hatto nima ehtiyot bo'lish kerak. Tashlab qolsa, normalniy qo'l qo'l mazza qochiradi uka. Bunday ushlab turib ehtiyotlik qilib, bu kuchuk emas sanga, bu sher uka. Lapalarini ko'rdingmi? Yuk ketish paydo hozir. Chanqabda